Yoqalashmoqchi bo'lsangiz, stadionga chiqing. Tepishmoqchi bo'lsangiz, ana to'pni teping. Kuchingiz yetsa, raqibingizni mag'lub eting. Virjiniya shtatidagi muhojir jamoaning shiori bu. Futbol komandasida Gruziya, Belarus, Rossiya va O'zbekistonlik immigrantlar bor. Nasiba Tohir va Odil Ro'zaliyev tayyorlagan lavhani tomosha qiling. Insonlarni sport kabi birlashtira oladigan kuch sanoqli. Ayniqsa futbol chegara bilmaydi, nizolarni unuttirib sog'lom hayotga yetaklaydi. Gruziyalik Georgiy Bitadze miltiq ko'targandan ko'ra to'p tepgan afzal deya ishonch komil. Yoshlar futbol klubida murabbiy. Virjiniyadagi futbol jamoasiga u 2 yil oldin qo'shildi. Hammamiz futbol ishqibozimiz. O'yindan keyin o'tirib gurung qilamiz. O'zim masalan 2 gruzin bolani olib keldim o'yinga. Ana mashq qilishyapti. Yaxshilab ruslarni urmoqchimiz to'p bilan. Men Amerikaga kelishdan oldin Moskvada 2 yil yashadim. Menimcha odam bilan doim kelishishi mumkin. Miltiq ko'tarib yurgandan ko'ra to'p tepgan yaxshi. Mayli bir-birimizni tanqid qilsak ham, prezidentlar so'ksak ham har holda yaqinmiz, yurtlarimiz tanish. Chevota prezident al chevota тоже весело. Как? Ну мы так выросли. Для нас это нормально. Jamoa 10 yil oldin paydo bo'lgan. Rossiyalik Greg Gurshman chang'i uchish bo'yicha instruktor. Профессионал футбол джемосы и мастермыз, лекин ajoyib og'aynilarimiz deydi. Мы как бы больше собираемся именно для удовольствия, хотя у нас игра достаточно. Маза қилиб вақт ўтказиш учун йиғиламиз, лекин ўйинлар жуда жиддий ўтади. Албатта, жамоамизда баъзилар профессионал футбол билан шуғулланади. Ҳафта давомида асосий иши шу. Бу ерга эса фақат дам олиш кунлари келамиз. Майдонни ижарага оламиз. Сафимиз жуда кенг. Англия футбол лигасига қиёсласа бўлади. Россия, Грузия, Ўзбекистон, Молдова, Украина, Албания, Боливияданмиз. Белоруслик иқтисодчи Хушчақчақ Валерий Волков билан танишамиз. Ну, люди всегда, естественно, о чем-то думают, у них есть свои мнения, но мы стараемся оставлять это все вне поля и на поле. Odamning doim qandaydir fikri bo'ladi, jahli chiqadi. Lekin biz barcha tafovutlarni esdan chiqarishga harakat qilamiz. Maydonda esa futbol haqida tortishamiz, dam olamiz, xullas. Sobiq Sovet hududida bugun nima bo'layotganidan qat'iy nazar, odamlar murosa qilishi mumkin. Sport esa bunda juda yordam beradi. Потому что спорт всегда объединяет. Sergey Tarasov Toshkentda tug'ilib katta bo'lgan. So'ng oilasi bilan avval Rossiyaga, keyin Amerikaga ko'chib ketgan. 6 yildirki shu birodarlari bilan to'p tepadi. U ombor muovini. Nech pul? Yaxshi. Juda yaxshi ko'raman O'zbekistonni. Ayniqsa Oloy bozoriga borib savdolashib maza qilar edim. Bu jamoada esa 5 yildan beri to'p tepaman. Charchog'imni yozish uchun kelaman. Ko'rdingiz, yaxshi futbolchi emasman, lekin yigitlar bilan ko'rishib chaqchaqlashish maza. Гораздо больше, чем сейчас. Virjiniyadan Nasiba Tohir, Odil Ro'zaliyev, Amerika Ovozi televideniyasi. Saytimizga kirib turing, ijtimoiy tarmoqlarda bormiz. Kundalik yangiliklar tahlili o'sha yerda. Bizni O'zbekiston, Qirg'iziston va butun Markaziy Osiyo qolaversa dunyo bo'ylab tomosha qilayotgan aziz muxlislar, sizga tinchlik, xotirjamlik, sihat-salomatlik tilab qolamiz. Xonadoningizda shodlik va baraka armasin. Xabar bo'lsa, faqat xush xabar bo'lsin. Vashingtondagi studiyamizdan men Navbahor Imomova. Yaxshi dam oling.